Assalomu alaykum hurmatli YouTube kanali kuzatuvchilar va bizning aziz muxlislar, videoroliklarimiz keng tarqalishi uchun iltimos, like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizda yangi va yoki mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Unday bo'lsa, bugungi videorolikimiz mavzusiga o'tamiz. Eslatib o'tamiz, bizning hikoyalarimizdagi qahramonlarning ism-shariflari o'zgartirilgan holda taqdim etilmoqda. Ko'zga ko'rinib qoldim. Eshigimizdan sovchilar ketmay qoldi. Bir yigitdan qayta-qayta soch keldi. Ota-onamga ma'qul kelmay, ularga rad javobini berishdi. Oradan 1-2 yil o'tdi. Allohning ishlarini qarangki, shu yigitning ukasidan sovch kelishni boshladi. Ko'zim ko'r, quloğum kar bo'lib, otamning yigit menga yoqmadi. Hech ko'nglimga o'tirmadi bu oila deyishlariga qaramay, shu yigitni tanladim. Yigit johillardan edi. Otamga shu yoqmagan edi. Men tushuntirdim. Adajon, inshaalloh ibodatga kirib ketar. Mana opamning eri ham to'g'ri yo'lni topib ketdi-ku. Otam kuyinib, u paytlar boshqa edi. Hozir zamon boshqa. Buni namoz o'qimas ekan, na dinni bilmas ekan. Senga to'g'ri kelmaydi dedilar. Tushuntirishga harakat qilib. Adajon, opamning eri o'qirdi, dinni bilar edi, nima bo'ldi? Opamga zulm qilib uyiga sig'dirmadi-ku. Duo qilib yo'lga solamiz. Alloh qalbini ochib qo'ysa hech gap emas dedim. Otamni shu yigitga ko'ndirish uchun. Mayli, senga shu yigit yoqqan bo'lsa o'zing bilasan, lekin menga yoqmadi. Ertaga afsuslanib qolmasang bo'ldi dedilar. O'zim ibodatga tushirib olaman dedim. O'zimga katta baho berib. 1.5 oyda to'yimiz bo'lib ketdi. Taqdirning yozilgani bilan shu oilaga kelin bo'lib tushdim. To'ydan 1 oy o'tdi. Erim hech bir yerda o'qimagan, qo'lida hunari yo'q edi. Men ishga tushib ketdim. Turmush o'rtog'im ertalabdan kechgacha ishlamay uyda yotar edi. Bir kuni ishlamaysizmi, ro'zg'orga qarashmaysizmi deb so'radim. Hujjatim bo'lmasa, hunarim bo'lmasa, meni kim ham ishga olar edi dedi bahona topib. Opam katta joyda ishlar, katta pul topar edi. Buni erim juda yaxshi bo'lar edi. Meni qistovlarimdan charchagan erim bir kuni opangdan pul olib ber, mashina olib kira qilaman dedi. Shu narsaga yopishib olib. Men ahmoq bo'lmasam opamdan pul olib berarmidim? Opajon iltimos, erimning ishi yurishib ketsin, sizlarga ham menga ham yaxshi bo'ladi dedim yolvorib. Ota-onam sinalmagan ot, g'ari to'ying bo'lganiga ko'p bo'lmadi. Shuncha pulni qanday qilib ishonib bermoqchisan? Avval biroz yasha, sinovdan o'tsin, keyin dedilar. Lekin men ikki oyog'imni bir etikka tiqib olib, qarorimda turaverdim va opajonimdan qarzga pul olishga erishdim. Pulni 1.5 yilda qaytarib berish sharti bilan olgan bo'lsak, 3 yil o'tib ketdi. Bu turmushimning holvasi edi. Menga tayyorlab qo'yilgan shunday narsalar bor ediku, esizgina. To'yimdan 2-3 oy o'tib, erim kasal bo'lib qoldi va o'rin-ko'rpa qilib oylar davomida yotaverdi. Bu arada men homilador bo'ldim. Tinchim yo'q, tashvish ustiga tashvish. Qadini rostlashga ulgurmay, erim endi gaymarit bo'lib qoldi. Jarrohlik amaliyoti tuzalmadi. Amaliyot bo'lgach, bir atolasiga o'rnidan turmay, vahima kasaliga chalinib qoldi. Ko'rsatmagan nevropatologimiz, psixoneurologimiz, psixiatrimiz qolmadi. Bir xonadan chiqmaydi, yemaydi, ichmaydi, na yuzini yuvadi, na cho'miladi. Faqatgina uyg'onganida tamaki chekadi xolos. Turli tumandorlar ichadi, uxlaydi. Sababini topa olmayman. Topganimda esa tilimni tishladim. Erimning 10 yildan beri nasha chekishini eshitib, peshonamdan sovuq tiyib chiqib ketdi. Uylashdan avval nasha bilan qamalib qolganini, qaynotam ham giyohvand moddalar bilan qamalib chiqqanini, o'yitsning orqasidan o'lib ketganini eshitib, botqoqqa tushib qolibman-ku dedim yig'lab yuborgudek bo'lib. Kunlar ketidan kunlar, oylar ketidan oylar o'taverdi. Erim o'sha tekin tamoq to'nka, oyog'ini osmondan qiladi-yu, ertalabdan kechgacha yotaveradi. Uning qarzlarini, uy to'lovlarini gohida qaynonam, gohida mullakam to'lab yuraveradilar. Ramazon keldi. Ramazongacha erim kuniga turli tumandorlar ichib faqat yotdi. Orada jinnixonaga yotqizdik. U yerda ma'lum bir muddat davolanib chiqqach, uyga keldi. Men to'yib ketdim, yetar. Charchadim sizni bu yurishingizdan. Qachon namoz o'qiysiz? Qachon roza tutasiz dedim yig'lab. Meni zor qaqshatganim behuda ketmadi. Erim Ramazon ro'zasini tutib, yaxshi tomonga o'zgarishni boshladi. To'lib semirib chiroyli bo'lib ketdi. Ro'zadan chiqishi bilan yana eski hamom eski tos. Haftasiga dorisiga 1 million so'mlik dori ketadi. Qo'nib qo'shni, yaqinlardan qattiq saqlanganimiz boshqa foyda bermay qo'ydi. Chunki endi ko'chalarda ham nashasini chekib kayfini suradigan, hech kimdan uyalmay qo'ygan edi. Dardimni erimning akasiga, opalariga aytdim. Ketingizni qisib yuring, nima yetmayapti sizga deyishdi. Bu arada qaynonam o'yitsdan vafot etdi. Qaynotamdan yuqtirib olgan ekan. Ana tomoshayu, mana tomosha. Otamga quloq solmay, yosh umrimni xazon qildim. Qattiq asabiylashaverganimdan yuzim qiyshayib, chap tarafim ishlamay qoldi. Men va bolamning xarajati opamning bo'ynida. Hamma narsamizni opam ko'taradi. 2 mahal chekadigan erim endilikda 4-5 mahal chekishga o'tib ketdi. O'ziga o'xshagan bangilarni yetaklab keladigan va mening yotog'imga birgalashib chekib, sasib kayf qilib uxlab qoladigan odat chiqarib oldi. Mahalladagi 3-4 ta boy, yosh katta ayollarni topib olib, ular bilan don olishib yurganini bilganimda qachongacha sabr qilaman deb yig'lab yubordim.
Erimning iflos ishlariga sabrim yetmaydigan bo'lib qoldi. Hatto o'zimda. Erimning telefon tutganimda bunday iflos ish qilish xayolimga ham kelmas edi. Telefonni ochdim-u, qilib yurgan hamma ishini o'rgandim. Buni sotib chiqdi. Sabrim tugab bo'ldi. Meni dodimga erimning akasi ukasiga qarab, "Kim buni musulmon deydi? Namoz o'qirgan, roza tutarkanligi sabr qilmasa, bu qanday gap bo'ldi? Meni onam qancha-qancha qiyinchilik ko'rdilar. Bu bo'lsa-chi, er bor yo'q nasha chekkaniga shuncha to'palon. Ayol kishi erining uyida qissib o'tirishi kerak. Hech narsaga yig'lab noshukurlik qilmasdan. Xotining taqvodor ayollarga o'xshasa bo'lmaydimi? Ilmi bo'lsa, Qur'on o'qisa amal qani?" dedi baqirib. Har doim shu ahvol. Dardimni aytmasimdan namoz o'qishimni, musulmon ayolligimni yuzimga solishadi. Mening vazifam sabr qilish bo'lishi kerak ekan. Qo'ni qo'shnilar erimni bangiligini bilishganda, erimning akasi opa singlisi xotini qildi. Ukam shu ahvolga xotini soldi. Issiq sovuq qildi, har xil dorilar ichirdi. Niyati ukamni hamma narsasiga erishishi deb aybni menga to'nkab, ustimdan tuhmat qilib gap tarqatishdi. Erimning mulki bo'lsa ham alam qilmas edi. Charchadim, hammasidan charchadim. Tahajjudga turishni boshladim. Boshimni Qur'onga egdim. Allohdan faqat undan so'rashni, boshqalarga dardimni aytishim befoyda ekanligini angladim. Erimga ajrashmoqchi ekanligimni aytsam kechirim so'raydi. Boshqa bu ishlarga qaytmaslikka va'da beradi. Lekin va'da va'daligicha qolib ketyapti. Davolanish kerakligini yolvorib tushuntiraman. Tuzalib yaxshi bo'lib ketishini xohlayman. Lekin erim xohlamagandan keyin bunda nima ma'no bor? Ota-onamga yig'lasam sabr qil. Qancha-qancha yomon insonlar yaxshi tomonga o'zgarib ketishgan. Ering ham o'zgarib qoladi deyishadi, lekin qachongacha? Kimga dardimni aytsam sabr qil. Jannatga kirish oson emas deyishapti. Nima qilay? Boshimni qaysi devorga uray? Yuragim ko'tara olmayapti. Toqatim yetmayapti. Erim mehr bersa, erkalab yaxshi ko'rsa, bag'riga bossa balki sabr qilardi. Lekin o'zi bangi benamoz, tekin tomoq zinokor, yetmaganiga oylab menga yaqlashmaydi. Qanday sabr qilishim mumkin? Ayting. Aziz kanalimiz muxlislari va mehmonlari, bizni kuzatganingiz, biz bilan birga bo'lganingiz, bizni tinglaganingizdan minnatdormiz. Azizlarim, o'zingizni ehtiyot qiling. Axir siz ham kim uchundir butun bir dunyo, kim uchundir olayotgan nafasidan da aziz va qadrli insonsiz. Shunday ekan, o'zingizni ehtiyot qiling. Shirin didor qadar, didorlashguncha. Qadr baland qadrdonim, sog' va omon bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling.